Navbatdagi masala O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolarining va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi qonun to'g'risida. Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории? Например, узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического. Tinchlik va osoyishtalikka rahna soluvchi bunday chiqishlar keng jamoatchilikda chuqur xavotir uyg'otmoqda. Mazkur qonunning qabul qilinishi O'zbekiston Respublikasining suverenitetini va xavfsizligini mustahkamlashga xizmat qiladi. Yodingizda bo'lsa, shu yilning iyun oyida bir guruh deputatlar O'zbekistonda chet el fuqarolarining hamda fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi qonunni ishlab chiqqan edi. Ana shu qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi. Hujjatga ko'ra, agar chet el fuqarolari davlat suvereniteti, hududiy yaxlitligi va xavfsizligiga zid bo'lgan davlatlararo ijtimoiy, milliy, irqiy hamda diniy adovatni keltirib chiqaruvchi, O'zbekiston xalqining sha'ni, qadr-qimmati va tarixini tahqirlovchi gaplarni aytsa, davlatda bo'lishi nomaqbul deb topiladi. Ya'ni respublika ichida bo'lsa, deportatsiya qilinadi, kelmoqchi bo'lganlar esa davlatga kiritilmaydi. O'zbekistonda bo'lishi nomaqbul chet elliklar ro'yxati yuritiladi. Buning tartibini esa Vazirlar Mahkamasi belgilaydi, Tashqi ishlar vazirligi yuritadi. Ro'yxat tuzishda parlament va maxsus vakolatli organlarning munosabati inobatga olinadi. O'zbekiston hududida bo'lishi nomaqbul deb topilgan chet el fuqarolari yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga 5 yil davomida davlatga kirish, banklarda hisob varaqalarini ochish, ko'chmas mulk sotib olish, davlat mulkini xususiylashtirishda ishtirok etish, moliyaviy va shartnomaviy munosabatlarga kirishish ham taqiqlanadi. Biroq bunday shaxslar O'zbekiston hududidagi mulkini sotishi yoki hadya qilishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari respublikada bo'lishi nomaqbul deb topilgan shaxs shunday mazmundagi Tashqi ishlar vazirligi xabarnomasini olgan kundan e'tiboran 10 kun ichida ixtiyoriy ravishda davlatni tark etishi kerak bo'ladi. Agar ushbu muddat ichida u respublikani tark etmasa, ichki ishlar organlari va boshqa vakolatli organlar bunday shaxslarni majburiy tarzda chiqarib yuboradi, ya'ni deportatsiya qiladi. 20-sentyabr kuni ko'rilib ma'qullangan ushbu qonun haqida senatorlar fikr bildirar ekan, bunday chiqishlar tinchlikka va osoyishtalikka rahna solishini, keng jamoatchilikni chuqur xavotirga qoldirishini aytadi. Yana bir senator esa buni davlat ko'rayotgan ehtiyot chorasi sifatida baholadi. Chet el fuqarosining yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxsning ro'yxatda bo'lish muddati 5 yilni tashkil etadi. Va u ro'yxatga kiritish uchun asos bo'lgan sabablarni ushbu muddat ichida bartaraf etadigan bo'lsa, muddatidan ilgari belgilangan tartibda ro'yxatdan chiqarilishi mumkin. Hurmatli senatorlar, mazkur qonunning qabul qilinishi pravordada O'zbekiston Respublikasining hududiy yaxlitligi va daxlsizligini buzishga chaqirayotgan davlatlararo, millatlararo va dinlararo adovatni qo'zg'ayotgan shaxslarga nisbatan o'z vaqtida va samarali huquqiy ta'sir choralarini ko'rish imkonini beradi. Yoki faoliyati doirasida moliyaviy va shartnomaviy munosabatlarga kirishida qat'iy choralar ko'rilishiga olib keladi. Xo'sh, nega bu qonun ishlab chiqildi? Qonunchilarni bunga nima undadi? Albatta, O'zbekiston, uning tarixi, xalqi va davlatchiligiga bo'lgan nomaqbul chiqishlar, noo'rin da'volar, xorijdagi o'zbeklar shani va qadr-qimmatining yerga urilishi deputatlarning og'zini ochdi. Masalan, shundaylar sirasiga qator rus propagandistlarini kiritishimiz mumkin. O'tgan yilning oxirida rossiyalik yozuvchi, siyosiy va harbiy personal Zaxar Prilepin sobiq Sovet ittifoqiga tegishli bo'lgan barcha hududlarni tiklash tashabbusi bilan chiqdi. U bu haqida Moskvadagi matbuot anjumanida chiqish qilgan. Shuningdek, u migrantlarni Rossiyada emas, balki o'zi tug'ilib o'sgan joyda, masalan, O'zbekistonda o'qitish kerakligini qo'shimcha qilgandi. 2 million o'zbeklar Rossiyada yashayotgan ekan, Rossiya bu davlatga da'vo qilishi mumkin. Deyar respublika suvereniteti, mustaqilligi va shuningdek hududiy daxlsizlikka qarshi bo'lgan fikrlarni Prilepin baralla aytgandi. Bu voqeadan bir oy o'tar o'tmas esa yana bir rus propagandist tarixchilardan biri Mikhail Smolin degan kishi 1917-yilga qadar o'zbek va qozoqlar millat sifatida bo'lmaganini aytdi. Bu esa davlatchiligimiz va xalq tarixiga o'ta qo'pol munosabatni anglatdi. Rus deputati Mikhail Zilyagin esa o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining farzandlari uchun maktab va bog'cha qurish tashabbusini qoralab, o'zbekistonliklarni Rossiyadan olib chiqib ketishga chaqirgandi.
Davlat Dumasining yana bir shunday deputati Yevgeniy Fyodorov esa 14 respublikaning barchasi sobiq Sovet ittifoqidan go'yoki noqonuniy tarzda ajralib chiqqani va Rossiya bu davlatlar bilan ertami kechmi baribir urushishi, nizolashishi mumkinligini aytgandi. Shu va shu mazmundagi boshqa chiqishlar albatta o'zbek jamoatchiligini befarq qoldirmadi. Faollar bunday shaxslarni O'zbekistonga kiritmaslik kerakligini taklif qilgan edi. Yuqoridagi qonun esa asosan shu maqsadda ishlab chiqilgan. Ammo hujjatni har tomonlama o'rganish talab etiladi. To'qayga o't ketsa qo'li quruq baravar yonadi deyilganidek, bu qonun ba'zi chet el fuqarolarini davlatga kiritmaslik uchun bahona bo'lmasligi kerak albatta. Ikkinchidan, fuqaroligi yo'q shaxslar deyilmoqda. Ya'ni bugun O'zbekistonning ichida hammasida fuqaroligi yo'q shaxslar bor. Shu joyiga biroz e'tibor qilish kerak. Eslatib o'tamiz, qonun kuchga kirishi uchun uni prezident imzolashi va bu ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinishi kerak. Demak, hali qonun kuchga kirmagan, balki jarayonda. Xo'sh, siz nima deb o'ylaysiz? Haddini bilmaganlarni respublikamizga kiritamizmi yoki yo'q? Yoki bo'lmasa butunlay boshqa yo'lni o'ylab topish kerakmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring.